Aka, nechi pul bo'ldi? 3 million bo'libdi, akalar. Shu qo'ylarimiz. Xudo xohlasa, akalar, qo'ylarni sotilgan narxlarni yoritamiz. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha. Bugun 27 yanvar 2026-yil, hafta kuniga seshanba, akalar. Andijon viloyati, Sharxon tumani, Xoldan Jo'ja mol bozoridan, akalar, video обзор qilib beraman. Chiroyli qilib qo'ylar narxlarni yoritamiz. Videolarimizni xato kamchilik bo'lsa, uzr so'raymiz, akalar. Bittadan laykni bosib turib, obuna bo'lgan obuna bo'lib qo'ydi, akalar. Mehnatimiz qadrlab, akalar. Xudo xohlasa, sotilgan, sotilmaganlar narxlarini so'rab turamiz, akalar, chiqishiga. Boting, Hayli aka. Oho, katta ko'z. Nima bo'ldi, aka, bu sotildimi? Aka, Oldi. Nechi puldan? Sakkiz ikkovi. Bo'g'oz. Bo'g'oz, bolasi qo'chqor. Bolasi qo'chqor ekan. 8 millionga elan bola ketdi mana. O'tirib kelsangiz, 8 million. Mana bu. Xudo xohlasa, sizga ko'rsatamiz, akalar. Xudo xohlasa. Qo'zini nechi pul deyapsiz, aka? Qo'zini nechi pul deyapsiz? Olmang. Yaxshi, olmayman. Olmang dedi akalar. Savdo bo'lyapti, akalar. Yetib olaman. Qayer, qaysiga, mana bungami? Mana, akalar, savdo bo'lyapti. Barog'im 26, motorimiz. 26gami? Bo'ldi, mana, akalar. Ikki qo'yda o'zini olyapman, aka, qo'yda. Bo'ldi, akalar, mana shu qo'chqorimiz 2 million 600ga baraka bo'ldi. Bozoringizni bersa, aka. Telefonlashamiz. Nechi pul bo'ldi, aka, bu? 27 32 bo'libdi, akalar, qo'chqorimiz. Zo'r. Chiqqanlarni olaveramiz, akalar, xudo xohlasa, qo'ldan kelsa narx navolarni yoritamiz. Bu baqa qo'shasizmi? Kiryapman. Qo'shib qo'yaylik videoga. 5 million 250 ming. 5 million 250 ming. Bolasi urg'och. Bolasi urg'och ekan, akalar. Ikki tishi ekan, yosh ekan qo'yimiz. Mashalloh. Zo'r. Zo'r bo'libdi, akalar. 5 million 250 ga bor, akalar. Baraka bo'ldi. Bolasi urg'och. Bolasi erkak emas, urg'och. Yo'q, boshda. Ichkari tiqib. Qaysi ekan aka. Bering. Qaysinga? Ikkoviga. Nechi pul beryapsiz? 48. 4 million 800 ming bu. Sog'liq, qo'chqor. Sog'liq qo'chqor ekan, akalar. 4 million 800 ming. Yengil baraka bering. 4 million 800 ming ekan. Siz ham olib beraman, aka. Bo'ldi, mana. Akani ham olyapti. Siz olyapsizmi qo'ylarni, aka? Mana, aka, mana shu aka olyapti. 4 million 800 mingga savdo qilishyapti, bergan yo'q. Beringlar endi. Qo'ylar sog'lom ekan, yaxshi. Bo'pti. Berasizmi? 5ga 100 ming. 5 ming. 5 millionga 100 ming o'tib berasizlarmi deyapti. Echkilarni ham ko'rsatamiz, akalar, echkilarni. Bo'g'oz echki bor ekan. Nechi pul, aka, bu? 4 million kam bor ekan, akalar, mana. Bo'g'oz ekan. Suti bormi buni? Suti bo'lganmi oldin? 3-4 litr suti bor haligi. Akalar, suti bor ekan. 4 million kam bor ekan yana. Qiziqadigan aka ukalarimizga bo'lsa nomerini olaveramiz, a? 93lik. 303 77 26. Akalar, aloqa chiqinglar, bo'g'oz ekan. Necha oylik? Yelim tashlab qoldi. Yaxshi, 3 oylik ekan. Nechinchi qoringa aka? 4-chi, 5-chi qoringa. Sotildimi qo'ylar, akalar? Sotildi. Nechi puldan? Har xil ekan. Bo'ldi. Har xil degan narx ketdi. Mana, akalar, hozir nomerga aloqa chiqinglar. Tog'adash bo'g'ozi bor ekan, bemalol olib sotib, agar kimga kerak bo'lsa, qiziqqanlar bo'lsa, bo'ldi, akalar. Toza narsa ekan. Bozoringiz bersin. Eskilar ko'y, akalar, xudo xohlasa. Hammasini oling. Nechi puldan, akalar, narxlari echkilar? O'zi yo, mashina oling, yo ikki bolasini oling. Echkilar mana serob bo'lib qolibdi echkilar, a? Nechi puldan, aka, bular? Kichkinalar nechi? Nechi pul? 1 milliondan kam. Kattalarichi? 2 million kam bor ekan. 3 million kami bor. 3 million kam bor ekan. Sal mundiroq bo'lsa ham olaman deb tursa, bunaqa ish. Bozor Aka, ma'lumotlarni yetkazing aka, to'xlilar. To'xlilarmi bular? To'xlilar. Nechi puldan savdo bo'lyapti aka to'xlilar? 3 milliondan hozir 12 million savdo bo'lyapti, ko'rov. To'roviga 3 milliondan akalar 12 million savdo bo'lyapti aka. To'roviga. Qo'shilgani sotiladi akalar. Bular sotildi. Sotildi. Nechi puldan ketdi bular? 5,5 milliondan qo'chqor sog'liq. Bo'g'ozlar aka 5,5 million obunachilar. Hayot Beuz. Hayot Beuz desanglar chiqaveradi akalar. Mana 5,5 million sotilganlar. Bo'g'oz qo'ylarimiz akalar, yaqin ekan o'zi. Hammasi 5,5 million qo'y suvi ketdi. Bo'g'oz yosh qo'ylar. Ular ko'rsatib turgandim akalar. Uchovi yaxshi. Bo'ldi, chiqib ketyapman mana. To'rog'i 12 ga savdo 3 milliondan savdo bo'lyapti akalar. Yarim. Hayotda yo'lmi bor? Xolam kelib pul olib bering. Hayotbek ekan. Meni adashim ekan. Man chiqib ketyapman, turib turing, hozir ketsinman. 5 minutda kelaman. 12 ga berilmayapti aka. 12 ga berilmayapti realniy savdo. Nomer qoldiraveramizmi aka? Nomer? Ha, nomer Beringlar. 94 94 815 815 1177. 1177 ga aloqa chiqinglar. Akada tay serob. Zero aka. Qilib beraverasiz. Beramiz, zero. Bo'ldi aka. Aloqa chiqinglar, to'xlinglar bor ekan akalar. Bo'ldi, sog' bo'linglar. Bozorlaringiz bersin. 100 ming bo'lsa ozod bo'ladi deb tura olasiz aka. Olganga ham, sotganga ham baraka bersin. Kalam foyda qilar aka. Sekin. Nechi pul bo'g'oz aka? Bo'g'ozni 8 millionga 200 ming kamga oldim. Oldingizmi? 200 ming kamga oldingiz. Tug'adi. Oz qolibdi aka. Ammo egizasi demak. Zo'r sotib qolibdi, oz qolibdi akalar. 200 ming, 7 million 800 mingga baraka bo'libdi akalar mana shu bo'g'ozimiz. Zo'r bo'libdi aka. Nasidalarga bera olamizmi? Yo'q, Ozgina foyda bersin. Foydasini bersa beraverasiz. Dastlabkasini qilib bera olamiz. Qo'y zo'r ekan. Bering. 78. Nomeringizni bering. Nomerimmi? Nomerim 99 99lik 234 234 94 45. 90 94 90 44 ga aloqa chiqinglar akalar. 45 aka. Mana akalar 78 ga olibdi, foydasini bersanglar bemalol akalar sotar ekan akalar. Bugun erta tug'ar ekan obunachilar mana shu qo'y. 94 45 ekan oxiri. 94 45 mi? 94 45 ekan akalar. Oxiri. Eng qizig'i egizachi dedi buni. Egizakchi Endi dedi. bugun erta tug'ib qo'ysa ko'ramiz endi. Xudo xohlasa. Akalar, agar bugun videoni joylayman, shoshilib telefon qilsanglar qilib beradi. 78 ga oldim. Ha, oldim aka. Kelimni oldim. Kelimni ko'ryapsizlar aka, kelim sotib oldim. Yaxshi, sog' bo'ling aka. Nechi pul o'tib ketdi bu? Ena bolalar chiqibdi mana, ena bolalar, sigirlar. Qo'ylar akalar. Ena bolalar. Qo'y serob akalar, qo'y serob. To'g'limi akalar bu? Hammasi to'g'li, bo'g'oz emas. Nechi puldan to'g'li? 5,5 kam bor. 5,5dan kam bor. Qo'chqor qo'ysa qochadi aka bular, ha? 5,5dan kam bor ekan akalar, to'g'lilar. To'g'lilarimiz. Qo'ylar, qo'ylar akalar. Yaxshi. Mana shu o't bo'lsa yaxshi bo'lardi, ammo. O'zi to'g'lilar ko'rsatib boraveramiz akalar. Yo'llar, qo'ylar ko'p chiqqan ekan. Nechi puldan ekan bular? Qo'chqor, ha? Hammasi qo'chqormi? Aralash. Aralash. 5,5 soliqlarchi? Soliqlarga aka 4,5 8 kami bor. Bo'g'ozmi mana bu? Qisir. 4,5 5 kam bor ekan, 4 million kam bor ekan. Qo'chqorlar 5,5dan kam bor ekan. Mana obunachilar. Yaxshi. Ona nechi pul oldingiz? Yeni bolalarni ham ko'rsat. Ona nechi pul oldi? Ana uchtasi, O'tavering aka. Yeni bola nechi pul ekan aka bu? 7,5 kami bor. 7,5 kam bor ekan. Yeni bolalar mana. Yeni bolalar kam bor. Nechi pulga baraka bo'ldi akalar? Qaytdimi nechi puldan? 11mi, 11,5dan. 11mi, 11,5dan qaytdi akalar, shu ikkovimiz. Ikkov qo'ylar. Savdosi qancha bo'ldi aka? 6 million 650. 6 million 650. Bolasi qo'chqarmi? Sog'liq. Sog'liq ekan akalar. 7,5 million kam bor ekan. Bolasi ham katta bo'lib qolibdi-da o'zi. Erta tug'ilgan katta bo'lib qolibdi. Nomer beraverasizmi? Bering. 88 88lik 987 987 47 47. 47 47 ga aloqa chiqinglar akada yana bola qo'ylar bor ekan akada. Qilib beraverar ekan. Qilib beraverasiz so'raganlarga. Bor aka beraver. Bo'ldi, barakasini bersin. Sog' bo'ling. 10 tomonga yursangiz turibdi, ko'ndalang. Mana akalar, ena bolalar qo'ylar akalar. Mana ena bola qo'ylar akalar. Xudo xohlasa obunachilar qo'ldan kelgancha ko'rsataveramiz. Savdo bo'lyapti, bo'lmayapti degan joylardan ko'rsatamiz akalar. Qo'ylar ham endi tug'ishni boshlayapti bundan buyon bo'g'oz qo'ylar. Katta qo'y ekan aka, bo'g'ozmi? Ha, bo'g'oz aka. Nechi pul bu? 6 deyapman, 5,5 so'rashyapti. 6 deyapti ekan akalar, 5,5 savdo bo'lyapti ekan. Qo'y ham katta qo'y ekan o'zi. Zo'r. 5,5 so'rashyapti ekan shu katta qo'yimizni. Bozoringiz bersin aka. Mana qo'ylar ekan. Bak. Nechi puldan ekan akalar bular? O narx. Narxni aytgisi kelmadi akalar, xudo. Narxni so'raymiz desak, narxni aytgisi kelmadi. Odamlar kibrga berilib ketganmi deyman-da, mana shu. Kibr. Obunachilar, odamlar kibrga berilib qolgan deyman-da. Mana akalar, qo'ylar. Narxni bilamiz desak, olmang, so'mang deyapti. Ko'rsatib boraveramiz akalar qo'ldan kelgancha. Qancha beryapti aka? 11.8. Jupiga 11.8 beryapti akalar, 59 dan abag'ida. Ikkoviga. Oling. Bu g'ozmi bular, qo'chqarmi bular? Qo'chqar ekan. Tug'diradi deng aka buni. Mana akalar 59 dan savdo bo'lyapti. Ikkoviga. Tushdimi birodar? Bo'ldi, yaxshi, bozoringiz bersin. Sog' bo'linglar akalar, salomat bo'linglar. Qo'ldan kelgancha qo'ylarni ham ozgina bo'lsa ham oldik. Video obzor qildik. Laklarni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishni unutmanglar akalar. Masaga chiqib ketyapmiz endi akalar. Mol bozori ham, qo'y bozorini ham tugatdik. Baraka bo'lyapti shekilli. Sotilyapti. Qaysi? O'layotgan odamga ham beradi. Baqa beraymi? Sotildimi? Oldingizmi aka? Oyes beray, hozir. Olinmabdi akalar. Aytgisi kelmaydi so'rasa, odamlarga hayronsan. Mana akalar, so'ravdik, aytgisi kelmaydi akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.